Aziz do'stlar, 1800 dollarga bitgan obyektni bugun sizlar bilan bitta ko'rib chiqamiz. Pastki qismida mana shunday sifatli jiddiy motion trainer qilib beribdi. Toshda bering aka. Mana bu aziz do'stlar haqiqiy tosh. Ko'rib turayotganingizdek, bu shunaqa mustahkam devor bo'lganki, mana toshlarda qirib taylaymiz. Mana loylardan qilib ko'rdik. Bu chang tegib qolsa, loy tegib qolsa, xuddi mana shunday yuvib aziz do'stlar bu devor ketadi. Mana bemalol yuvib taylayverasizlar. Mana shunday holatgacha 10 yilgacha turib beradi. Agarda siz uyingizda mana shunday sifatli jiddiy travmatik qilmoqchi bo'lsangiz, usta akalamizga murojaat qilasizlar. 12 ta viloyat bo'yicha mana shu chiroyli xizmatlarni yoritib beradilar. Bu hovlimiz 1800 dollarga bitgan 200 kvadratlik obyekt. Agarda sizning kvadratligingiz 100 kvadrat bo'lsa, xuddi mana shunaqa obyekt 900 dollarga usta haqqi material hamma narsasi ichida bitadi. Kvadrat metrlariga kelsak, 1 kvadrat metri 9 dollardan bo'libdi. Mana shu obyektimizda usta haqqi material hamma narsasi ichida. Arzonroqlardan yo'qmi degan akalarimiz uchun 8 dollardan boshlanadi to 12 dollargacha. O'zlaringizga qulay bo'lgan summalarni tanlab olib, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nasib bo'lsa, mana shu chiroyli holatda bitkazib beradilar. 10 yillik garantiyasi bor. Ko'rdingiz, haqiqiy jiddiy motion trainer, chang tegib qolsa, loy tegib qolsa, bemalol suvlarda yuvib taylayverasizlar. Tosh bilan ham qirib ko'rdik, даже bir xil holatini o'zini ushlab beradi. Bemalol aloqaga chiqasizlar, telefon pastga yozib qoldiramiz. Bugun sizlar bilan 200 kvadratlik obyektni ko'rib chiqdik.